Qarshi olasiz diqqatingiz markazida O'zbek estradasi yorqin yulduzi xushovoz xonanda Ahror Baxshi janoblari aynan siz uchun negadir kayfiyatimiz yo'q, negadir qarsa eshitilmayapti. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Olamora, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar, qardoshlar. Mana bugun G'ulom akamiz yerlardan o'choq to'ydirib, qora qo'ylarni so'ydirib, kelgan yilda oshga to'ydirib, mana bunday to'ylarni beratgan ekan, to'ylari bo'lay bo'lsin, yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin. Nasib bo'lsa, farzandlarining to'ylarida ham kelib xizmat qilish nasib qilsin. Mana bugun qo'shaloq bayram. Qashqadaryoda bir Shavkat degan shogirdi bor ekan. Shogirdam qo'yardan qo'ymay, Ahror boshini qo'yardan qo'ymay olib keldi. Endi bu yer Navoiymi, Samarqandmi bilmay qoldim, boshlig'i ham top keldi endi qo'ymay. Endi chechalarim, xolalarim jomon ko'rmasa, bittagina shu do'mbirada qo'yib beraman, keyin estrada remixlarini aytib beraman. Bo'laman tog'alar, bitta qorsoq bo'lsa, yo yashangizlar. Yo bor ekan-ku. Nasiyan o'g'ir chiqargan deydi-ku. Ay davlatiga qo'shilsin ay davlatay Ay tom bilan bilan keldim ay bir maydana og'alar G'ulom akamning Shavkat degan shogirdining hurmatiga Ay bu davrada akalarning tog'alarning ay qarsoq chalmay o'tirishlari boshqacha Ay go'shtmayda to'ramayapman ay tog'alar chechalar sizlardan qarsoq so'rayapman qistir qistir so'ramayapman ay Ay G'ulom akayam akaligini bildirdim Ay Navoiyda nomer adin biznesmenman deb bir narsalarni Ahror Baxshiga ildirdim ay Allashlandim allashlandi Ay bu davrada Navoiyda ham Samarqandda ham qistir qistir bora qanay akalar qistir qistir ham boshlandi ya Ay Baxshi qorig'ini termalaridan so'ylayapti. Ay ustalda o'tirgan tog'alar akalar borsammi bormasammi deb o'ylayapti. Ay osmonda voy to'lmasin ay Ahror Baxshi do'mbirasini olib chiqdi deb chechalar xolalar opalar ham Baxshidan xafa bo'lmasin. Ay Baxshi qorg'ir terma aytib chelayapti. Ey G'ulom akamning shogirdlari birin ketin telefonga kameraga olib qistirg'ani kelayapti. Ay Baxshi qorg'ir terma aytib ko'ngillarni xushlayqan. Ay G'ulom akamning o'g'illari Yevropami Germaniyami bilmay qoldim ay chet ellarda ishlayqan. Ay tombra chesam tarim o'ynab kuldimi? Atoqa. Ay tombra chesam tarim o'ynab kuldimi ey og'alari, tog'alari? Ey kameraga olayotgan bo'lalarning pamiyatlari to'ldimi? O, yaxshi kameraga olayapsiz. Ey söylemen Ey Ahror Baxshi Navoiyga kelib qoldi G'ulom akaga paxta qo'yyapti deb o'ylamang
أي تولد برلالا سيدون غرام نجن على سي يا أخضر بخشنين عالدي كيف كتي ساقل تي غلام كم نجن بولا سي أي بخش قرغر ترمائي تب تلمدي أي بو دولد بخشنين عالدي كيف ديگن آدم غرام قلمدي أومتي أومتي قلين استقامتي أي رخصت برسنجز تغالر و أكالر چيچالر و خالالر مامالر بطة يانغ خوشغامز باردا بسيما يند أكالر دورغا هم اوينغانا گلاد و قوناغانا گلاد علامة قرمة ديگز بطة يند باقشدا شاگرد ايدقانق گلياتبز جول جولا كيف قالد برو ایدان خوش قدر یا سرخان داره دیدی دیگم بر خوشغمز بارده شد گرلت بیرامز چیچلارمز اکلارمز کیو جورالر همان رقص که طرف کنمز خوش قدر یا دیده ها خوبی بگر بارا جانو ها ایواله خیلی باره بسید Kuşum aytkanla bir öyle kalada Yakşı kuşu yürek yeden kıyı
qo'shiqlarimiz ala toy Sening uchun xizmat etar darak Ay, menda ketar maladoy Qo'shiqlarimiz ala toy Sening uchun xizmat etar darak Yaşlık dışkı